6-chi misol. Y teng 4 sinus x funksiya grafigini chizing. Bu funksiyaning grafigini chizish uchun biz y teng sinus x funksiyaning grafigidan foydalanamiz. Sinus x ning grafigi rasmda ko'rsatilgan. Yashil rangda ko'rsatilgan. 4 sinus x funksiyaning grafigini hosil qilish uchun sinus x ning grafigini y o'qi yo'nalishida 4 marta cho'zamiz. Rasmda ko'ramiz buni. Ana natijada biz y teng 4 sinus x funksiyaning grafigini hosil qildik. Yana bir marta ko'ramiz. Sinus x ning grafigini y o'qi yo'nalishida 4 marta cho'zamiz. Natijada y teng 4 sinus x funksiyaning grafigini hosil qilamiz. Yettinchi misol. Y teng 1 taqsim 2 sinus x funksiya grafigini chizing. Yana biz y teng sinus x funksiyaning grafigidan foydalanamiz. Bu funksiyaning grafigini y o'qi yo'nalishida 2 marta siqamiz. Mana buni rasmda ko'ramiz. Yana sinus x funksiyaning grafigini y yo'nalishida 2 marta siqdik. Natijada biz y teng 0.5 sinus x, ya'ni 0.1 taqsim 2 sinus x funksiyaning grafigini hosil qildik. Yana bir marta ko'ramiz. Sakkizinchi misol. Y teng sinus pi taqsim 2 minus x funksiya grafigini chizing. Buning uchun ham biz y teng sinus x funksiyaning grafigidan foydalanamiz. Rasmda sinus x funksiyaning grafigini ko'ryapsiz. Bu funksiyaning grafigi sinusoida deyiladi. Endi berilgan funksiyaning grafigini chizish uchun berilgan funksiyani dastlab quyidagi ko'rinishda yozib olamiz. Mana bu ko'rinishda yozib olamiz. Ya'ni y teng minus sinus x minus pi taqsim 2. Ya'ni x bilan pi taqsim 2 ni o'rnini almashtirib minusni sinusni oldiga chiqardik. Endi bu funksiyaning grafigini chizish uchun dastlab biz y teng minus sinus x funksiyaning grafigini chizamiz. Xo'p, sinus x va minus sinus x funksiyalar grafiklari orasida qanday bog'liqlik bor? Bu funksiyalar grafiklari x o'qiga nisbatan simmetrik bo'ladi. Shundan foydalanib biz y teng minus sinus x funksiyaning grafigini chizamiz. Ana y teng minus sinus x funksiyaning grafigini hosil qildik. Aylantirib ko'rsatamiz. Bu funksiyalar grafiklari, ya'ni sinus x va minus sinus x funksiyalar grafiklari x o'qiga nisbatan simmetrik bo'ladi. Boshqacha qilib aytganda, sinus x funksiyaning x o'qidan yuqoridagi qismini simmetrik pastga tushiramiz. Pastdagi qismini esa simmetrik x o'qiga nisbatan simmetrik qilib yuqoriga ko'chiramiz. Shu yo'l bilan biz sinus x funksiyaning grafigidan minus sinus x funksiyaning grafigini hosil qilamiz. Endi minus sinus x minus pi taqsim 2, ya'ni mana bu funksiyaning grafigini chizish uchun minus sinus x funksiyaning grafigini pi taqsim 2 birlikka, mana bu yerda pi taqsim 2, pi taqsim 2 birlikka 10 ga suramiz. Mana orasini ko'ramiz.
Mana pi taqsim 2 birlikka surilyapti. Mana pi taqsim 2 birlikka surildi. Natijada biz y teng minus sinus x minus pi taqsim 2 funksiyaning grafigini hosil qildik. Bu berilgan funksiyaning grafigi. Eslatib o'tamiz, bu berilgan funksiya cosinus x funksiyaga teng, mana cosinusga teng. Shunday qilib biz cosinus x funksiyaning grafigini chizdik bu yerda. Yana bir marta ko'ramiz. Dastlab minus sinus x funksiyaning grafigini chizdik, ya'ni mana bu funksiyaning grafigini chizdik. So'ng buni uning grafigini pi taqsim 2 birlikka 10 ga surdik. Natijada berilgan funksiyaning grafigini hosil qildik. Ya'ni cosinus x funksiyaning grafigini hosil qildik. Sakkizinchi misol. Y teng modul sinus x funksiya grafigini chizing. Endi bu funksiyani grafigini chizamiz. Qanday qilib chizamiz? Bu yerda ham bu funksiyani grafigini chizish uchun y teng sinus x funksiyani grafigidan foydalanamiz. Modul x, modul sinus x manfiy bo'lolmaydi. Bu funksiyani grafigini topishda sinus x funksiyaning x o'qidan yuqoridagi qismini qoldiramiz. X o'qidan pastdagi pastda joylashgan grafikning x o'qidan pastda joylashgan qismini x o'qiga nisbatan simmetrik yuqoriga ko'chiramiz. Natijada biz berilgan funksiyaning grafigini hosil qilamiz. Mana bu rasmda ko'ramiz. Demak, yuqoridagi qismlari x o'qidan yuqoridagi qismi qoladi, pastdagi qismi simmetrik ko'chiriladi. Natijada biz berilgan funksiyaning grafigini hosil qilamiz.